Birinchi bo'lib xonamizni mebel, gilam, parda va qolgan hamma narsadan bo'shatib olib, musiqadan sezilib turibdiki, xonamiz yapon milliy dizayniga muhtoj. Bu shunchaki remont emas, bu yapon madaniyatiga hurmat. Nega aynan ularning milliy dizaynini tanlaganimni videoni oxirigacha ko'ring, bilib olasiz. Birinchi bo'lib uy yuragidan, ya'ni elektrikidan boshlaymiz. Devorlarni shtrabit qilib, simlarni kerakli tochkalarga tashlab olamiz. Shtrabi bo'lgan joylar bilan devorlarni suvab, ustidan tekis qilib shpaklovka tortamiz. Keyingi etap bu gipsokarton. Profil uni ustidan listlarni qotirib, unga ham tekis qilib shpaklovka suramiz. Ana endi atapleniya masalasiga ham yetib keldik. Podloshka, turba, steyashka, topli pol tayyor. Hammani ikkilantiradigan masala bu rang masalasi. Chuqli variant ko'rib chiqamiz. Siz qaysi birini tanlaysiz? Kommentga yozib turing, men ishimni davom ettiraman. Kosmetik ishlarni boshlashdan oldin, chang kirishni oldini olgan holatda spalni va zalga romlarni o'rnatamiz. Video qiziqarli va sizga yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosib qo'ying. Biz sizga qiziqarli kontent tayyorlashda davom etamiz. Ko'pchiligi qaysi rang yoqqanini taxmin qilib, ikkinchi turgan rangga xonani bo'yimiz va karavotimiz bosh tarafiga profillarni qotirib, uni natural shipon bilan yopamiz va shu atmosferaga mos laminat yotqizamiz. Yordamchi chiroqni olib tashlab, spalniga to'g'ri sheni qilishni o'rganamiz. Karavot joyini aniqlab, uni chap, past va o'ng taraflariga galaga o'rnatiladi. Sababi yotganingizda ko'zingizga tushib noqulaylik tug'dirmasligi uchun karavotimizni chiroyli teksturalarni berib, svetni o'chiramiz. Bu narsani yaxshilab eslab qoling. Karavotingizni tegi va bosh qismini tepasiga podsvetga qoldiring. Sababi juftingizga ichki payt xonadan chiqish kerak bo'lib qolganida shu podsvetkani yoqib, bemalol ko'rish imkoniyatini va siz uyingiz buzilmasligini ta'minlaydi. Endi tez va qisqaroq gapiraman, sababi 3 minutdan oshib ketsa kontentni tugallanmagan va tushunarsiz bo'lib qoladi. Xonaga kislorod va dekor uchun gul, xonada o'zini Yaponiyadagi his qilish uchun aboy, qirol va qirolicha uchun shkaf, tumba va sensor yorug'lik, 100% qo'l mehnati bilan tayyorlangan eshik, bambuki gilam, xona uchun включатель va rozetka o'rnatamiz. Qirolicha uchun jang stoli, ko'zgu, tayanch pufigi va qurollar. Xonani yorug'lik va har qanday nigohdan to'sish uchun natural jalyuzi. Dushman qarshisiga chiqishdan oldin o'zingizga qarash uchun oyna обязательно podsvetka ustanovka qilamiz. Nega aynan yapon milliy dizayn tanlaganimni tushuntiraman. Chunki bu dizayn yapon oilasiga xos bo'lgandek soddalik, tartib va o'zaro hurmatni aks ettiradi. Bu uslubda har bir detal o'z o'rniga ega bo'lib, ortiqcha bezaklardan xoli. Yapon oilalaridagi tinchlik va muvozanat dizayn orqali ham yaqqol seziladi. Aynan shu sokin va mazmunli falsafa meni yapon dizayn tanlashga undadi. Fikrlarni kommentariyada kutaman. Bizdan uzoqlashmaylik. Hali oldinda qiziqarli faktlar bilan bu uy zalini birgalikda dizayn qilamiz.